Bismillahirrohmanirrohim. 3-bo'lim, birinchi dars. Mavzusi ta'allumul arabiyya, ya'ni arab tilini o'rganish. Bugungi darsimizni lug'atlari. Birinchi lug'atimiz intisharon. Intisharon yoyilgan, tarqalgan degan ma'noda. Qorratun bu qit'a, materik. Misol uchun qorratu Asiya, Osiyo qit'asi. Adda yuaddi, ado etmoq. Mu'tamadatun tasdiqlangan. Ta'arrufu ala. Ta'arrufu ala tanishmoq degani. Ya'ni ta'arrafa degan fe'ldan olingan. Tanawwa'a turli xil bo'lmoq, ya'ni har xil bo'lmoq degan ma'noda. Al-vatanul arabiyyu ya'ni arab diyori, arab mamlakatlari degan ma'noda. Ruknun arkanun asos, ustun yoki shart ma'nosida. Hadafun maqsad, reja. La yastati'u ahadun an. Bunda andan keyin birorta fe'l keladi. Muzori fe'l shaklida kelib, oxiri nasbda bo'ladi. Ya'ni biror kishi qodir bo'lmaydi. Misol uchun la yastati'u ahadun ay yatiru. Ya'ni biror kishi uchishga qodir bo'lmaydi. Keyingi lug'atimiz al-ummamul muttahidatu. Ya'ni BMT, Birlashgan Millatlar Tashkiloti. Iqbalun ala. Iqbalun so'zi ala degan predlog bilan kelganda biror nimaga qiziqish degan ma'noda keladi. Limadha nata'allamu al-lughata al-arabiyyata? Biz nima uchun arab tilini o'rganamiz? Inna al-lughata al-arabiyyata min akthar al-lughati intisharan fil alami. Albatta, arab tili dunyodagi eng ko'p tarqalgan tillardandir. Wa yatahaddathu biha akthar min 764 million shakhsin. Bu tilda 764 milliondan ortiq kishi suhbatlashishadi. وهي اللغة الرسمية لكل دول الوطن العربي. Va u arab dunyosidagi barcha davlatlar uchun rasmiy tildir. وهي 22 دولة تقع في قارتي آسيا وأفريقيا. Va u Afrika va Osiyo qit'alarida joylashgan 22 davlatdir. Mana bu chiziqchani ichida ikkita chiziqchani o'rtasida turgan ibora sifat bo'ladi. Mana bu davlatanga nisbatan sifat. Qorratay bo'lishiga sabab bu mudof bo'ladi, mudof. Qorratay Asiya va Afriqiya. Bu jar holati turibdi, jar holati bo'lishiga sabab fi. Mudof musannada bo'lgan, ya'ni ikkilikda bo'lganda nun hazf qilinadi. Qorratayni bo'lgan, mudof bo'lganligi uchun qorratay, ya'ni nun hazf qilingan. Wa akbaru duwalil arabiyyati masahatan hiya al-Jazair. Va eng katta arab davlati, ya'ni hududi jihatidan eng katta arab davlati bu Jazoirdir. وأكثرها سكانا هي مصر. وأحالس جهتدان eng ko'pi bu Misrdir. واللغة العربية إحدى اللغات الست المعتمدة في الأمم المتحدة. أمم المتحدة bu BMT, ya'ni Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi tasdiqlangan 6 ta tildan biri. مع الإنجليزية والفرنسية والصينية والروسية والإسبانية. Ispan tili, rus tili, Xitoy tili, fransuz tili, ingliz tili bilan birgalikda. Mimma yaftahu furasa amalin kathiratan amama man yata'allamuha. Mimma undan oldingi gapga bog'liq holatda tarjima qilinadi. Ya'ni bu esa uni o'rganayotganlar uchun, ya'ni arab tilini o'rganayotganlarning oldida ko'plab ish imkoniyatlarini ochadi. Ya'ni BMTdagi 6 ta tildan biri bo'lganligi arab tilini o'rganayotganlarning oldida ko'p ish imkoniyatlarini ochadi demoqchi. واللغة العربية ذات أهمية كبيرة لدى المسلمين. Arab tili musulmonlarning nazdida, ya'ni musulmonlar uchun katta ahamiyatga ega. لأنها لغة القرآن الكريم. Chunki u Qur'oni Karim tilidir. كما أن الصلاة وهي ركن من أركان الإسلام لا تؤدي إلا بها. Shuningdek, islom arkonlaridan bir rukun bo'lgan namoz la tuaddi, ado qilinmaydi illo arab tili bilan. La hamda illo
illa bitta kalimada, ya'ni bitta jumlada keladigan bo'lsa, faqatgina deb tarjima qilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni islomni rukunlaridan bo'lgan namoz faqatgina arab tili bilan ado etiladi. Va idofatan ila hadha va idofatan bunga qo'shimcha ravishda fa inna kutubal ulumil islamiyyati kullaha maktubatun bil lughatil arabiyyati. Ya'ni islomiy ilmlar kitoblari bu kutubun kitobni ko'pligi. Islomiy ilmlar yozilgan kitoblarning hammasi kullaha maktubatan, ya'ni arab tilida yozilgan, arab tilida kitobat qilingan. وبذلك لا يستطيع أحد أن يفهم دين الإسلام فهما صحيحا إلا إذا تعلم اللغة العربية. وشuning uchun yoki shu bilan birgalikda hech kim islom dinini fahman sahihan, endi bu maf'ulun mutlaq bo'ladi. Ya'ni islom dinini to'g'ri tushuna olmaydi illo arab tilini o'rganadigan bo'lsa. Mana bu jumlada ham la hamda illa bitta gapda kelyapti. Faqatgina degan tarjimani beradigan bo'lsak, biror kim faqatgina arab tilini o'rgansagina islom dinini to'g'ri tushuna oladi deb tarjima qilsak bo'ladi. لذلك نجد إقبالا كبيرا من المسلمين على تعلم اللغة العربية. Shuning uchun ham biz arab tilini o'rganishda musulmonlardan katta qiziqishni topamiz. Ya'ni katta qiziqishni uchratamiz musulmonlarning orasida. Liqira'atil Qur'an va fahmi ta'alimid din. Ya'ni Qur'on qiroati uchun va din ta'limotlarini tushunishlik uchun. Ta'lim bu endi ta'limot. Ta'limni ko'pligi. Ta'limun ta'alimun. Din ta'limotlarini tushunishlik uchun. Bal innana kazalika najidu iqbalan min g'ayril muslimin. Ammo biz musulmon bo'lmaganlarning orasida ham qiziqishni uchratishimiz mumkin. لكن هدفهم من تعلم العربية يتنوع بين التعرف على هذا الدين الذي يؤمن به ربع سكان الأرض وبين تعلمها لأجل التجارة أو العمل. Lekin ularni, ya'ni musulmon bo'lmaganlarni arab tilini o'rganishdan bo'lgan maqsadi yer yuzining 1/4 e'tiqod qiladigan bu dinni tanish, ya'ni islom dinini tanish va ish yoki savdo sababidan o'rganishiga qarab yatanawwa'u har xil bo'ladi, ya'ni turli xil bo'ladi.